Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Xo'p, o'tgan safar monetizatsiya bo'yicha shaxsni tasdiqlash bo'yicha biz proba qilib ko'rgandik. Mana natijasi chiqdi, esinglarda bo'lsa, bu nechinchi kun edi mana. Natijasi bilan ko'rsataman. Xo'p, hozir mana sana ham chiqmayapti chuda. Hozir ko'ramiz. Xo'p, mana 3 kun oldin qilgan ekanmiz. 3 kun oldin mana videolarimiz. Assalomu alaykum yog'ini. Videolarim isbotlar bilan chiqargandik barchani Munira kanali. Mana esingizda bo'lsa, monetizatsiya bo'limi o'chib qolgan edi. Mana shuni do'stlar, mana bugun ko'rishingiz mumkin. Bugun 22 3 kun bo'lsa, shu bugun ko'rdim, kecha ham hal bo'lgan bo'lishi mumkin bu. Sirasi mana pasport danilarni hammasini jo'natdik, mana do'stlar, monetizatsiya hammasi yondi. Monetizatsiya bo'yicha muammo bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, YouTube'da yangi qoida chiqdi. Mana listingsi degan narsa, pasportlarni jo'natdik, bildinglar, kecha videosi ham turibdi. Pasportlarni jo'natgandan keyin pin kod so'rayapti. Endi ikkita narsa bo'ldi. Oldin faqat pin kodni o'zi edi. Endilikda AdSense yana qiyinlashdi. Endiki birinchi listingsi pasportingizni so'raydi. Pasportingizni kiritganingizdan so'nggina pin kod bo'limi chiqadi. Bu degani endi devayda ish ko'payapti. Asosiysi eplasa bo'ladi. Bitta kanalni hal qildik. Muammo bo'lsa chiqaverasizlar aloqaga. Telegram orqali bog'lanib, kameraga yozib aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Videosida Telegram kanalimiz linki bor. Endi bir pin kodini kutamiz. Xullas, keyin soliq. Xullas, pul ish ham qiyin bo'lib ketdi, YouTube'dan to'g'risini aytganda eplasa bo'ladi lekin. Asosiysi mana bu muammoni ham hal qildik. O'zbekistonda o'zi xalqi bo'lmaydi deydiganlar ham bo'lishi mumkin. Mana O'zbekistonda turib ham hal qilyapmiz hammasini. Salomat bo'ling.